Читобет. Барои гирифтани фоидаи зиёдтар бо кам бикорми сифаткорм. Бо сифаткорм изовашави вазни чорво аз 1.5 то 2.5 килограмм дар як шабонарӯз. Ассалому алайкум каналимиз обуначилари. Бугун чистомани 20-июнь 2024 йил биз Олакандос пайшанба мол базорини сиёмка қилиб қайтиб кетамиз акалар. Навостани, қўйларни, сигирларни, боқмаларни boqmag'an o'shilarni hammasini olganmiz, hammasi bitta rolikda chiqadi. Shu chiqqan rolikka sizlar bitta mana shu laykchani bosib bizni qo'llab-quvvatlab, mana modelitsiya qilib kommentariy yoza olasizlar. Biz sizlarga kelib mana bozorlardan narx-navolarni aytib o'taveramiz. Qashalar narxi bugunda bug'doy savol biriz 19-20 savoldan bo'lyapti. Biyda biriz 26-27 savoldan bo'lyapti bugun narxlarda. Kimga mana biyda savol kerak bo'lsa, o'zimga telefon qila olasizlar. Mana xohlagan navbatdagi biyda savol prislaringiz va nomlaringizni to'p berishga harakat qilamiz. Mana bugun bozorda mana qashali sigirlar chiqdi. Ulakandos payshanba mol bozorini akalar boqmalarni qatoridan boshladi. Soat 6 dan endi o'tdi. Mol kamroq akalar shu yerga qarab bozorni ko'rib, rasyotni olib sotarman deganlar bozorga yo'lmasa internetda sota olasizlar. Bitta-bitta shu mehnatni qo'llab-quvvatlashga akalar mana shuni laykchan bosib olasizlar. Biz kelib turadigan mana bozorlardan narx-navolar aytib o'taveramiz. Boshidan sizlarga sotilgan qunochilardan aytib o'taylik. 7.5 ming so'mga sotilgan semiz qunochi. Endi pashta tayyorroqda. Haftaning bozor savdosi savdoshi degan qunochini mana tarif farbi. Endi yog'i kamroq, yaxshi. Bunisi ham 7.5 ming sotilgan ekan mana. Mana shu haftaning bozor savdosi savdoshi degan. Eng yomishangi mana dumasha bog'ochdagi shaxsini da savdoshi degan. Bunisi 6900 sotilgan. Mana bunisi mana 6.5 ming so'mga sotilgan. Qancha bo'ldi? 300 ga qancha ekan? 12 ming. Qancha 300 ga? 11. Ha, 11 ming ekan. 300 ga 11 ming so'mga sotilibdi. Sensat so'mokam 11000 so'mda, ya'ni alo savdosh deydi. 6000 so'mda eng tarixiy savdosh deydi. Hammasi qunoji. Jo'q qunoji bozor. Qunoji o'sha narxi, qunojining narxi men foydam. Tonishmi narxini? 7.5. 7.5 ming so'm narxi. Haftini bozor somon bozor narx kirasiz mana. Davoscha. Qancha bo'ldimi? Sotildimi? Qaytdimi? Qanchaga? Sotilgan yo'q. Qanchadan qaytdi? 53. 5300 somon narx ekan, qaytar sotdim. 5800 somon mana bu narx bo'lsin. Bozor narx kerak menga 5000. Yo, endi hamma bildi ham. Qancha qilasiz? 3.5 ming so'm narx bo'ldi mashina avozcha mana. 3500 so'm narx bo'ldi mana bu qocha. Qancha bo'ldi aka? 32. 3200 so'm bo'ldi. Sotildi bo'ldi. Qayta olib kelsam. Mana qog'oz fat so'zi. Bu qancha bo'libdimi? 58 qilyaptilar. 5800 so'm narx qilishyapti. 58 ming narx qilyapti bozor. Zokir raisga bilasiz. Zokir aka qandoq? Yaxshi. Qancha pul olib ketgan? To'g'ri 12300 qilyapti. 12300 qilyapti. 12300 so'm ikkita narx qilyapti. 12800 so'm va bitta bu qocha narx qilyapti. Hali ana bo'lsa serol bo'lsa bo'ladi. Kelib olasiz. Qancha deb aka? Bular qolmoq? Yo, 6.5 ming so'm bular. 6.5 ming so'm bular ekan. 6500 so'm bo'lib, bu savdom bo'ladi. Avoz bozorlarda shunaqa eng gaplar. Endi qo'ng'oqlardan sizlarga narxni bir aytib o'tchi mana bir ikkita. Qancha qildi hoyko? 15.5. 15.500 so'm ikkita qaro qo'ng'oqcha narx bo'ldi. Qo'ng'oqning bozor so'mi narx kelas bozor har bir shamini bitta qo'ng'oqcha. Bobur sat topdimi? Ha, pul mana, pul bergan so'm. Bobur qancha? 71. 71 ustiga 7100 so'm mana. Hafta zo'ru sat to'g'ri narxi yozdi. Bobur sotyapti mana, Bobur kimchi.
Bizde kamu koşma. Ama da ek kaşı. Qancha qildi bugun ochilar? Salomlar. Xo'p, o'zi yaxshi xabar qilyapti. 52. 4600 5200 so'm bozor narxi degan. Chilichan shu 50 so'm bozor narxi degan. Bitta xona ochilar. Ne foydagi har bir xona. Qancha bo'ladi aka? 5. 5. Qancha bo'ladi aka? 4200. 4200 somonu 5000 somon narxi bo'libdi mana bu nojellar. Chili du 5000 somon narxi bo'libdi. Mayda shi chili du, kalonisha 5000 somon bozor narxi bo'libdi. Bu mayda o'g'i meguzari, mayda o'g'i chiqishlar. Qaysi biri qancha narxda sotildi? 8 ta. Qancha narxda sotildi? 51. Mashta emasmi? 51 dan 8 tasi 5200 somondan sotilibdi mana. Qancha zo'ri soat zamoni mana hashta savdo shudas mana. Qancha zo'ri sadi. Asha yangi nuqta bo'laganlar mana 5100 so'mdan sotilgan. 8 tasi bir joyga. Zo'r gap yo'q. Odam odam sotgan odam bir yerga topdi. Kimi yitti son. Bunu az önce. La kancaran mı? Yine akı sisi kırı. Sisi? Nişçe. Nişçe satkansı yıkı. Satkansı 29 lira tuttu. 2009'u 3200 son olur. Zor. Bunu az önce la kancaran mı? Motor mu? Motor mu? Motor mu? Motor mu? Çorda hazır olsa set için hakkı biraz bana. Set olun hocayım. Anca bula pik ol. 3 yarım. Pik ol. İşte 3 yarım insan olur. Düt dışı seyir zor payı set zaman hakkı yok. Düt olun hocayım. Cem mayda mayda. Bu tarafta sigirler. Yüz garba variyantdaki sigirler bana. Kime kira olsa. Kilo orası. Aka siz yaxshimi? Buni qancha qildi? 11.5. 11.5 bu balasi. Ikkinchisi. Birinchisi. Birinchisi suti qancha? 10 ochimmi? Navosmi? 11.5 ming so'm bozor narxida mana birinchi balasiga navoscha 5 litr suti bor ekan. 11.500 so'm narxida mana yakun zoyishni bachash buqacha budash 5 litr shirashak 11.500 so'm narxida. Hamma ochib ochyapman. Bu laqilar aka, assalomu alaykum. Qancha? 2.5. Nechinchi balasi? 2. Sutini ichdi. Nechta sutini? 2500 narxiga buni. Balasi navoz 5 litr suti. Sizning qaysi bu? Qancha qildi buni? Assalomu alaykum. 11.5. 11.5? Nechinchi bola? Balasi. Ha? Balasi. Nechinchi bola? 3-chi. Bunojimmi? 3-chi. Bunojimchi. Sutisi. 10 ta suti bor. 10 ta suti bor. 11.5 ming so'm narxida 10 litr suti bor ekan. 3-chi balasiga qonoji. Sal xarobroq, lekin suti yaxshi ekan. 10 litr shirashuda sayin zoyisha bachash qonoji. Yozda nima zo'rsa bozor narxida. Ochib ochib hamiqa gap olmadi. Sotilganmi bu? Yo'q. Qanchaga? 11.200. Bu ozmi hisobmi? 8 oylik. 8 oylik bu oz 11.200 so'mga sotildi mana. Bilmayman nechinchi balasiga, nechinchisiga bu oz deb bilmadim, lekin 8 oylik bu oz. Yozda 200 savdo qildi. Bu tarafda semizlar, kichik semizlarga chiqaylik endi. Semiz boqaydiganlar ham bordi. Bu
ماشاءالله با بغلمن حالا من قصر لا انجام دارم اون اکی می اون اکی می چیست اون اکی می چیست سه نار پلو Masikita qunojini 24 500 so'm narxi. Qunoji masa qisir sigirda endi. 34 500 bilan habishni olib kirasizlar. Bitta mana qisiri farbi. Nisha narxisi ustiga yozishdi. Bugun semiz navonlarga qaraganda qisir sigirlar ko'proq chiqdi mana. Bu tarafdan taxlab qo'yishgan. Salomlay. На навозе, и гаси его, нахрен блей люди сабаны. Он едти мин сабан нахрен, от маш катта навоз. Ака он мин туризм? Он мин туризм сотер лаван. Дай чо сатты сабо шо. Ой вирея сок китти. Неше хабда азор сабан нахрен осбаны. Он едти мин сабан бил катта нахрен, от маш катта навоз. Икита майда 23 сотер. Bitti mayda bana biz kişi az olsa onda saldırırız. Anca oldu mu? Hiç. Anca oldu mu? Ben mi var alo? 13. 13? Ve alo 13 mi insan onu satırıp da. Senize ben alo saldırırız. Vay dükkü biz kişiye ben saldırırız. 300 کم 18 میزان وانگ ساتلله 700 سامان کم 8000 سامان با سالدار شد اینش 7000 سات سامان با 17100 سامان که بونه ساتلله من سیمیز نباز باقی دیگرله شان قرار است شتول ساتور است یک اولترت د همونشون 30 لیتر انجو به گناه خیلی خوش کار ل 2300 2200 سامانه بازار نخلاقی کامان 2300 2400 زمانی بازار نرخ داره من خوش کار یواش قنام قوزم بود شر یواش داره شر میگه قوزم قوز خوش کار ل 1600 زمانی بازار نرخ کلاپی که من 1600 زمانی من برای خوش کار نرخ دوست دارم بله این سال دوست دارم کشکنه. آبیره رایس بیره کشکنه کشکنه بیره ایمانه. یوتیوب گیاه شپیت آبست مانه بیره. بیر. انصاف بلا. انصاف بیم و داره کیم. آقا. کانچه داره. اونش نه اتمنتور. اونش چورس. اتمنتور. هم اونش اونش چوراتی که هم اونش. اونا هم اونش چوراتی که شدن اونش. اونی کیار میره ما بگم. اون طرف تو سابدو بلوپ دانه. استور. های سپرده. خوش کار لاره کلا من زاد که من زاد که ولی من دیگه الان من زور زور لاری یکتا ساکس به ساتر بودم آش من یکتا سر خش از استان به سال دوستی که برای زاد من اینا من 4000 یک سد هفته تا من اینا ولی من تور میگ بروزیت میسام من از ساتر بیام من زاد که کسی که دیگه ولی من کیلو رسید من بزنم باز ولی دیگه برو من ایتی من سال دو بلوپت من شنیدم 8000 میسام سال دو بلوپت من بروزیم یک کیلو شوایی میسام